Vaqt qo'y. Ha, vaqt qo'y. Bo'lib ketdi. Agar mana shu rezinkani 5 minut qisib tursangiz, men oching. Mana oching. Mana shu rezinkani 5 minut qisib tursangiz, 0,5 kola bu. Ha, 28 4. Qilolmaysiz, ko'rdingizmi? Kim qissa agar 0,5 kola yoki 1 soat kotlovning ichida любой joyga, kotlovning ichida любой joyga boraman. Agar kim qissa kotlovning ichida 5 minut qisib bersa, kotlovning ichida 1 soat любой mana shu kotlovning ichida любой joyga 1 soat tomon aylantirib yuraman moshinada. Mana shu Cobaltda. Bo'ldi, olib qochma. Vaqtiga qarab. Ketdi. Mana shunday tursin. Qisilgan ko'rsan, Mana shunday qisilgan. Mana shunday tursin. Ko'rib o'tiribman. Bunday qil, mana shunday tursin. Bunday qo'l kuchi mana 30. qisib turibman-ku, qo'ldan bo'shalsa qo'l bilinarku. Yo'q, mana shunday tur. Mana shunday tur, bo'ldi. Mana shunday tur. Qaratib qo'yimda, men Yo'q, bunday pastga qilsam qarab qo'ling tomiri og'riydi, bunday tepaga qarab Yo'q. tursa. Mana shunday tur, shart mana shunday ko'rinish kerak. Mana turibdi, lekin молодец. Bu qo'lim og'ridi. Ey, qo'lingni yashirma. Qo'lingni yashirma. Hali bir minut. Ochyapsan. Ochmasin. Ko'rdingmi? Chidolmaysan. Agar mana kimda kim 5 minut qisib tursa, mana shu oddiy rezinka. 1 soat mana shu Cobaltni kotlovning ichida, любой mana shu kotlovning ichida zakaz. Pul mul olinmaydi.